Мотоцикл ҳам транспорт vositalari turiga kirsa-da, uni boshqarish boshqa transport vositalariga qaraganda ko'proq mas'uliyat talab etadi. Ikki oyoqli bu ulovning jilovi mahkam tutilmasa, istalgan turdagi ko'ngilsizlikka yo'l qo'yish hech gap emas. Qarshi Talimarjon yo'lining 38-kilometrida harakatlanib kelayotgan Moskvich haydovchisining birgina xatosi mototsiklchiga anchagina qimmatga tushdi. Bozordan kelayotgan edim. Bozordan, mol bozordan. O'zimni yo'limda qarama-qarshi yo'lga chiqdi-da, mototsikl menga kelib urildi-da. Damaz panasdan keldi. Damaz gidete 15 metr masofa bor edi Damazda. Tezligim 20-25 edi. Haydovchi gap avvalida mototsikl haydovchisining qaltis manevrni amalga oshirishi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'lganini ta'kidlasa-da, dastlabki o'rganishlar xulosasi Moskvich transport vositasi yo'lning qarama-qarshi tomoniga chiqib ketganini ko'rsatib turardi. 2020 yil 27 oktyabr kuni soat taxminan 19:05 chamasida 4589 qarshi Talimarjon avtomobil yo'lining 89-kilometrida Moskvich rusumli avtotrans vositasi haydovchisi Ish Planeta 5 rusumli mototsikl yo'liga chiqib ketib, yo'l transport hodisasi sodir etadi. Natijada mototsikl haydovchisi og'ir tan jarohat olib shifoxonada vafot etadi. Ushbu holat yuzasidan Nishon tuman ichki ishlar bo'limi tergov bo'limi tomonidan dastlabki surishtiruv tergov harakatlari olib borilmoqda. Bunday manzaralar kishi kayfiyatiga ta'sir ko'rsatmasdan qolmaydi albatta, biroq qoida buzarliklarning oqibati shunday tugayverar ekan. Xushorlikni oshirish har narsadan ustun ekanligini eslatib qo'ymoqchimiz xolos, chunki mototsikl haydovchisi ham kimningdir farzandi, otasi, aka yoki ukasi edi.